Kelinlarning kichigi uyimizning kichigi deya kim aytsa ham tiqilib qolsin tupiga. Kichkina kelinlar pishiq bo'ladi. Bir qiyshaysa bir umr qiyshiq bo'ladi. Ularni yosh bola deb ataganlarni asli o'zin burnida mishiq bo'ladi. Kazo mehmonlarni kutgan ham ular. Har kelganga ikkita nonni tutgan ham ular. Kulib turadilar, neki bo'lmasin, dardini ichiga yutgan ham ular. Kichkina kelinga mazza aslida. Yosh boladek hissiyotga berilib yurar. Uy joy qilay demaydi, tashvishi ham yo'q. Keng uyning kelini bo'lib kerilib yurar. Katta kelin, latta kelin u yoqda xursand. Men bo'lakman ovsinimga alam qilsin deb. Kichkinaning esa hatto ishi yo'q. Yurar tashvishni men emas, yangam qilsin deb. Kichkina ahmoq, katta chaqmoq demanglar. Uncha bunchasini charxlab qo'yadi. Bozor o'charga bitta oboring, narxlarni nerealni narxlab qo'yadi. Qaynona yo'q qaynotaning hurmatini qilgan, katta ovsinlarni izzatin qilgan. Qayni singil mulla aka qaynopalarni yelib yugurib xizmatin qilgan. Katta kelindan katta mas'uliyati. Hammani ko'nglini ovlamoq kerak. Ruxsat olish uchun u yoq bu yoqqa qaynonaning kayfiyatini poylamoq kerak. Xafa qilmang kattalar kichkin toylarni. Qanday xafa qilish mumkin erka toylarni? She'rimning so'ngida bir gap aytaman. Zaviduyte молча kenja toylarni. Qiz boshidan tangalar sochiladi shovullab. Yor aytsa yangalar yurak yondi lovullab.